Oğlum sağ olsun. Karan salen izin.
Müzikaler Uzmuz kanalı takdim eder. Yok, maske benzer. Şahar gidelim şahar. Assalomu alaykum. Farmoningiz bo'lsin. Mana bizani Chiroqchida yangi ochilgan do'konimiz, telefon aksessuar do'konlarimiz. Hamma narsa, tovarlar, mahsulotlar bor. Arzon narxlarda. Yangi telefonlar. Rabochiy telefonlar ham bor, yangi telefonlar ham bor. Bu qanday telefon? Bu Note 30, yangi chiqqan model. 128 xotira. Infinix. Infinix degan telefonlarimiz ham bor. iPhone telefonlarimiz ham bor mana. iPhone 8, iPhone X lar bor. Keyin Redmi lar bor.
Samsung kompaniyalarimiz ham bor mana. A23, A04S, A52, 32 hamma modellardan bor. Shu do'konimizga hammani taklif etamiz. Hamma narxlarda kelishtirib arzonroq qilib beramiz. Narxlarda kelaveringizlar. Yangi telefonlarimiz ham kelgan, har xil turdagi telefonlar bor. Hamma telefonlardan bor, arzon narxlarda kelishtirib arzonroq qilib beramiz. Tutilgan telefonlarimiz ham bor. Hammasi bor, garantiyali. Yangi, eski hammasidan bor. Hamma kelaversinlar yangi do'konimizga, ochilgan do'konimizga. Bu yoqda oddiy Nokia telefonlarimiz bu yoqda, yangilari. Novi, hamma modellar bor mana. Knopkali telefonlar ham topiladi hammasi. Keyin kim bu yoqda ham telefonlar bor. Ko'chalarda bor. Tutilgan telefonlar ham bor. Hammasidan bor. Qayerda hammasi yangi mavzu? Ha, o'pkalar yangi hammasi. Sensorlar tutilganlari bular. Yangilari chiqardi do'konning ichida. Narxlarni endi kelgandan keyin aytamiz. Kelishtiramiz, kelishtiramiz. Kelgandan keyin narxlarni kelishtiramiz. Arzon narxlar. Mana bozordan chiqib. Ustamız hemen iş bilen bant. Ya salam aleyküm. Harman. Ya şunu seçersen. Ne böyle yaptın? Ya bu ne de? Fiyat bu zaman peken. İyi sigortas. Flişke, akumulator telefonlarga. Lokal telefonlardan. Qishloqdoshlar kelaverasizlar, remontchilar bo'lsa, telefon, pelvon, ekran, vikran singan bo'lsa kelaverasizlar mana. Xudo xolasi arzonroqda qilib beramiz. Butun chiroqchi, sharsaf, yakkabog'dan kelsa. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Bir kişi. Yeah.